Hurmatli haydovchi, siz meni xato tushundingiz. Aka, seni zo'r tushuntirman, ey. Men sizdan hujjat so'rash uchun to'xtatganim yo'q. Men horib kelaturman, uxlashim kerak. Uyima borishim kerak tezroq. Turkiya degan yurtdan kelib, dunyo gezib kelaturman. Hujjatlarimni ko'rsating. Nima to'xtatibsiz seni? Tinchlikmi hurmatli haydovchi? Komandiringizmi shu? Boshliq. Salom Alaykum assalom. Ag'a, men boqdim. Oilamni boqaman bu mashina bilan. Butun dunyoni aylangan hech kim to'xtatmadi. Kelib o'zimizni yurtimizda to'xtatdik, Xorazmda to'xtatdik. Qilishmang, asabiylashmang. Keling. Endi biz shoferlar shunday bo'ladi, alashtirmisizlar. Endi siz uzoq yo'ldan kelyapsiz. Zo'ri. Bizda maqsad sizga qoidabuzarlikka jarima yozish emas. Aksincha, qoidabuzarliklarni oldini olish. Rahmat. Aynan hozir bizlar ham bilib turibmiz, uzoq masofadan mashina haydab kelib turganingizni. Bu yo'llarda sizga o'xshagan avtomashina boshqarib uxlab qolish holatlari uchrab turibdi. Shuning uchun sizga uxlab qolmasligingizni oldini olish maqsadida kofe tayyorlab turibmiz, kofe tarqatib turibmiz. Buni uyquni qochirasiz, oilangizni bariga tezroq yetib borishingiz kerak. Komandir, nima yapıştı? Görbening qani? Abdurahmonov, tayyormi? Tayyor o'rta boshliq. Telegramda o'tirib